Assalomu alaykum, aka ukalar. Aka, baliq ovozlari. Сесалка larni qaranglar. Hech! Так. Mana индюшка lar. O'rdakchalar. Juda chiroyli. Shunchalik ham qiziqish ko'p bo'ladimi? Hobbiylar, dakin tovuqlar, yaponcha. Mana сесалка miz ikkinchisi. Bitta kurk tovug'imiz bor. O'rdagimiz. Bitta kurk tovuqchamiz bor. Xudo xohlasa ko'paytiryapmiz. Hali yana tovuqlar bor. Ularni ham ko'rsatib boramiz. Like 5000 kishi, 5000 kishi ko'ryapti ekan. Like, подписка bosib qo'yish tekin akalar. Bosib qo'yinglar. Rahmat oldindan. Mana ikkinchi agorotimiz. Mana bunaqa baquvvatchalardan ham bor bizda, lapaqchalardan. Ular kattaligini qaranglar.